بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سفر مناسبة بلان يولغا چقدك پيروالغا كلدم حاضر پيروالدا بر جاي بار بو سونه توپلانا ديگن جاي توغان قلنگن joyda tushib biroz internet bor joylar ekan. Yor do'stlar bilan salom alik qilayin. Safar taassurotlari, safar maqsadlari to'g'risida bir ikki og'iz suhbatlashay dedim. Safarimiz bu safar Namanganga. Ona shahrimiz, gullar shahri, avliyolar shahri, Mashrabning shahriga yo'l oldik. Inshaalloh bir hafta atrofida Namanganda bo'lsak kerak. O'sha xalq dardi, muammolarini eshitib, undan kelgancha mahalliy hokimiyatni ko'magi ostida ularning muammolarini yechishga qaratilgan ya'ni tur sayohat uyushtiryapmiz. Alloh taolo kuch-quvvat bersin. Bu juda bahalo joylardamiz. Men biroz yo'l taassurotlari to'g'risida ko'zimga ko'ringan yangi narsalar haqida aytmoqchiman. Angrenda, Angren Ohangaronda kichakalarda yo'l chekalarini buzishlar, qurilishlar juda yaxshi harakatlar bo'lyapti. Ekan domlar tushyapti. Bir paytlar Angrenda domini himoya qilib o'tirish uchun pul to'lashardi. Ya'ni arendaga turmaydi, uy bor odam domini himoya qilib turib pul beraman deb odamlarga pul berardi. Oxiri uylarni vayrona qilib o'g'rilar bosib daddara chiqib ketgan edi. Hozir endi inshaalloh domlar qurilyapti ekan, inshaalloh yaxshilik islohotlar natijasida qurilishlar xalq manfaati uchun ishlar davom etyapti ekan. Ajoyib bahavo joydaman. Ovozim pastroq boryaptimi? Bo'lmasa bluetooth o'chirish kerak bo'ladi. O'chirsak to'g'ri boradi. Endi yaxshimi? Ovozimiz menimcha endi yaxshi. Xo'p, safar maqsadlarimiz shu. Hozir karkidon sho'rvasini ichamiz. Inshaalloh kechqurungi taomni bizni qishloqda qilamiz. Musofir birodarlarimiz bor. Ular bilan mehmondorchilikni uyda qilamiz inshaalloh. Xo'p, haj masalasi bo'yicha ba'zi savollar chiqdi. Hajda borgan, hajda yurgan birodarlarimizdan savollar keldi. Ixtilofli mavzular qo'ldan kelgancha kirmaslikka harakat qilardik, lekin ibodat mavzularida e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Hajga borgan birodarlarimiz Makka mukarramani o'zida 18 kun turadigan bo'lsa, 18 kun turadiganlar bor ekan. Minoga chiqishmaydi, boshqa yerga borib kelishmaydi, Makkani o'zida turishadi. O'sha birodarlarimizga muqim o'qishlik lozim bo'ladi aslida. Bugungi kunda Minoga chiqib kelish Mino ham Makkani hududiga kiradi, Makkaga tobe bo'ladi degan mavzularda fiqhiy qoidalarimiz bor. Bir shahar boshqa shaharga tobe bo'lsa shahardan hisoblanadi, shahar fanosi shaharga kiradi degan gaplar bo'yicha fatvolar boru, lekin shunaqa ixtilof bo'lyapti ekan. Endi biz nima deymiz? Bizdan so'raganlarga, masalan, bizni gapimizni oladiganlar bor, gapimizni olmaydiganlar bor. Bizni gapimizni oladigan birodarlarimizga iloji boricha ahli ilmlarga ergashishlik, o'zlariga ellik boshi bo'lib borgan yoki yuz boshi, ming boshi bo'lib borgan, xususan muftiy hazratlari bor jamoalar muftiyning fatvolariga ergashsin. Ulamolarimiz bor, bu yoqdan borgan ulamolarimiz, xususan Namanganni e'tiborli, muborak, mo'tabar ulamolaridan Umarxon domlamiz hafizahulloh hajga borganlar, hajdalar inshaalloh hozirgi kunda, hozirgi paytda, ya'ni haj uchun tayyorgarlik qilib turishibdi safar. O'shalarning fatvolariga, o'shalarning beradigan fatvolariga ergashishlikni tavsiya qilamiz. Ixtilofga kirmaslik kerak, ulamolarga ergashish kerak. Inshaalloh ulamolarimiz kitoblariga, o'zlarining ilmlariga qarab fatvo berishadi. Ixtilof bo'layotgan ekan, shuning uchun bu mavzuda biroz to'xtalib qo'yay dedim. Safar taassurotlariga, ya'ni safar mavzularga kiradi bu ham.
Biz endi hozir o'zimiz yurtimizdamiz. Orzu qilamiz, Alloh taolo barchamizga nasib qilsin. Bu muborak joylarga borishiga nasib qilsin. Bu birinchi to'xtalishim kerak bo'lgan narsa. Ikkinchi bir munosabat bor. Alloh nasib qilsa Namanganda biroz hafta bo'lsam, orada bir kun yarim kun Andijonga o'tish rejam bor. Andijonda bu Abdulmannon O'zgen degan bola atrofiga og'zi shaloq bolalarni yig'ib olib, turli xil haqoratomiz, bizni asabimizga tegadigan, iymonimizga til uzatadigan odamlarni to'plab olib, har xil har gap so'zlarni tarqatishligiga kulib, tirjayib, irsayib o'tiribdi. Andijonga chaqirganmiz. Bahs mavzu, ilmiy mavzu qiladigan bo'lsa, o'zining atrofidagi to'da jamoasini olib kelsin, o'tirib gaplashamiz. Bahsning qoidalariga, kriteriyalarga amal qilgan holda o'tirib gaplashamiz. Iloji bo'lsa o'sha joyda qani ko'ramiz, jonli muloqot qilamiz. Kim ulamolarga tuhmat qilyapti-yu, kim kimni tarafini olyapti? Mavzudan ba'zi bayt matnlarni tashab shuni tarjima qiling, tarjima bilan hal bo'ladi deyapti. Unaqa bo'lmaydi. Bitta kitobni yarmini tashab qo'yib yoki ikkita kalimani tashab shuni tarjima qilasan deyish bahs maydoniga tegishli asos hisoblanmaydi. Shuning uchun Andijonga boryapman. Andijonda bu madaniy suhbat qilamiz, inshaalloh ilmiy suhbat qilamiz. Men masalan shaxsan Ibn Taymiya tarafdori bo'lib, Ibn Taymiyaning aqidasi, e'tiqodi, maslagini bizning xalqimizga olib kiradigan odam bo'lmasam-da, lekin tuhmat qiladigan tuhmatchilarga kimga tuhmat qilishdan qat'iy nazar qarshi chiqishga haqqim bor deb bilaman. Ilmiy asosda isbotlolmaydigan, Google'dan qidirib qizil sariq chiziq chiqsa o'shani tarjima qiladigan odamlarga bunaqangi ixtiloflarni yig'ishtirishlarini tavsiya qilaman. Bu ikkinchi munosabat edi. Inshaalloh bu safarimizda shunga o'xshagan ba'zi manfaatli ishlarga qo'l urmoqchiman. Meni nazarimda manfaatli, kim nima desa desin. Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahulloh Hanbali mazhabining mujtahidi bo'lganlar. U kishi Hanbali mazhabining mujtahidi bo'lishliklari bilan birga o'z zamonalarida eng ko'p ahli bid'atlar tomonidan malomatga uchragan, tazyiqqa uchragan, siyosiy ma'noda siyosiy elita tomonidan tazyiq va ozorga uchragan odam bo'lganlar. Ahmad ibn Hanbal bu zot fiqhiy mazhablar bo'yicha mujtahid deb tanilishidan tashqari hadis ilmining rijol ilmlari bo'yicha mutaxassis bo'lganlar. Masalan, Ahmad ibn Hanbalning siqa degan roviylari siqa, kazzob degan roviylarini kazzob deb e'tibor qiladi. Ya'ni muhaddis ulamolarimiz nazarida e'tiborli zot. Shu kishi shogirdlariga jarhi ta'dil ilmi bo'yicha ta'lim bersalar, tavsiya bersalar, ba'zi shogirdlar aytar ekan, ya shayx deyishar ekan ustozlariga, biz falonchi mundoq, pistonchi mundoq deb hadis ilmida ba'zi bid'atchilarning nomini aytib yomonlashlikka biroz erish tuyulyapti bizga, g'ibatga o'xshayapti, bizni holatimizga og'ir bo'lyapti deganda, Ahmad ibn Hanbal aytganlarki, "Iza sakatta anta va sakattu ana, fa kayfa ya'riful jahilu sahiha va saqim" deganlar. Agar sen jim tursang, men jim turadigan bo'lsam, bu mavzularni bilmaydigan odam bu pusg'unchi bilan solih sahihni o'rnini qanday ajratadi? Sahih bilan saqimni, sahih bu sog'lom degani, sog'lom ma'lumot olsa bo'ladigan zotlarni sahih deyiladi. Yoki ma'lumot olib suyanadigan rivoyatlarni sahih deyiladi. Saqim kasal degani o'zi. Illatli, qandaydir muammosi bor. O'sha muammoni biz aytmasak, sen aytmasang, bu ilmni ichida shuncha yildan beri biz umrimizni fido qilib yurgan bo'lsak, unda bu ma'lumotlardan bexabar odamlar qanday ajratadi haq bilan botilni degan ekanlar. Buni men kichkinaroq iqtibos qilib qo'ydim, umumiy hikoyasini aytib beryapman. Demak, islom shariatining asl maqsadlari to'g'risida, islom shariatining asl maqsadlari to'g'risida,
asoslari va jiddiy mavzulari, aqida ma'nosida ulamolar bahs qilishi kerak bo'lgan jiddiy mavzularda johillar ham kelib mavzuga aralashadigan bo'lsa, bu mavzuni biladigan odamlarning zimmasida vojib bo'ladiki, bular to'g'ri odamlar emas, bular sahih insonlar emas, bularga ergashishning oqibati islom ummatiga yaxshilik olib kelmaydi degan ma'noda ogohlantirish vojib bo'ladi. Siz ogohlantirmasangiz, biz ogohlantirmasak, bu ummat ichidagi bu ilmga vaqti bo'lmagan odamlar haq yo'lni qayerdan ajratadi? Qayerdan ajratadi? Indamay qo'lsangiz, indamay qo'yishlik oqibatida Hazrati Ali'ning rivoyatlari bor. Haq ahli haqni aytmay qo'ysa, haq ahli botiliga qarshi raddiya bermay qo'ysa, botil o'zini haqman deb o'ylab qoladi. E, men haq bo'lsam kerak ekan deb o'ylab qo'yadi. Shuning uchun haq ahli o'zi masalan amalda nuqsonimiz ko'p, xatoimiz ko'p, gunohlarimiz serob bo'lgan taqdirda ham, lekin haq kalimalarini haq san'at orqali ustozlardan o'rgandingizmi? Endi siz botil ahlini tanitib qo'yishingiz kerak. Bunga ham hammani jalb qilishmas, ma'lum bir doirada odamlar ularni tanitib qo'yish kerak. Munosabat mavzusida buni ham aytib qo'yay dedim. Shu munosabatlardan bittasi yana bu internetda kasofatligi, pastkashligi bilan tanilgan Rahim Turdiga o'xshaganlarmi? Foiz o'tyapti, foiz. Rahim Turdi degan bir iflos, nomard, pastkash, qo'rqoq, sharlatan, yana qanaqa sifatlarni topib aytsak bo'ladi bunga? Erkaklardan qo'rqadigan, erkakcha gaplashishdan qo'rqadigan, erkakcha gaplashamanmi deb chaqirsa tizzalari qaltiraydigan bir rasvo, bir hezalak bola bor Rahim Turdi degan. Shuni atrofida shunga like bosib, shu bilan birga uni gaplarini ma'qullab yurgan odamlarning 98% xoinlar. Mirrahmatga o'xshagan, Dilobarga o'xshagan xoinlar. 2% odamlar bor, 2%dan 1% alamzadalar. Alamini ololmasdan ichida aytish kerak bo'lgan gaplarni bular orqali eshitgan uchun ularga xiring-xiring qilib o'tiradiganlar. 1% bilmaydigan odamlar bor, bilmaydi bularni kimligini. Haqni aytyapti deb o'ylaydi. Rahim Turdi erkak emas u. Erkak odam emas. Telefon qilib, "Voy, ko'rishasanmi men bilan?" desa, tahorat sinib qoldi. Tahorat ham qilmasa kerak u bolayu. Ko'ringlar, shuni o'rtaga qo'yibdi, sahifalarga qo'yibdi. "Men" deyapti, "mana ko'ryapsizlarmi, shunaqa deyapti, falonchi Anvar Qorining o'g'li" deyapti. Alloh rahmat qilsin Anvar Qorakan o'tdilar. Farzandlari bu qiziqqonlik qilib, albatta u unga bo'layotgan haqoratlarga reaksiya bildirishi bor erkak kishini. Voy, erkak bo'lsang bor, ko'rish, gaplash. Nima qilasan ommaga fohisha xotinlarga o'xshab baqir chaqir qilib? Bundan 5-10 yil oldin bozorlarda dollarchi xotinlar bo'lardi, dollarchi xotin deyilardi. Ular ijaraga ishlardi. Ba'zi odamlar kelib, ularga pul berardi. Shallaqa xotinlar edi. Hech narsadan tap tortmaydigan, bozorni o'rtasida ko'ynagini yechib, boshingizga o'rab qo'yishi mumkin bo'lgan xotinlar, sharmandalarning eng sharmandasi. Nima uchun? Pul uchun qilishardi. Rahim Turdi o'shalarni boshqacha tipi. Odamlarga hammaga e'lon qilyapti. Nima emish? Mana Anvar Qorining o'g'li undoq dedi, bundoq dedi. Maqsadli ish. Qo'rqyapti u. Ertaga muammo, boshiga muammo kelsa, mana hadaf ko'rsatyapti odamlarni. Botil ahlini tanitishlik mavzularida buni ham biz e'lon qilib qo'yishimiz kerak. Ko'zimizni ochaylik. Rahim Turdiga o'xshagan xoin, fosiq, hezalak nusxa odamlardan ogoh bo'laylik. 1% odamga aytyapman. 98% xoin atrofida yurganlar. 98% xoin, Rahim Turdining atrofida yurganlar, Mirrahmatga o'xshaganlar, Dilobarga o'xshaganlar, Umma Abdulaziz deganga o'xshaganlar, hammasi xoinlar bo'lar. 1% alamzadalar bor. 1% bilmaydiganlar bor. Biror dona ahli ilm yo'q atrofida.
biror dona ahli ilm yo'q. Ogohlantirib qo'yishimiz kerak. Xo'p, savol javoblarga kech qolsak kerak, shomni o'qishlik uchun vaqt kutyapmiz, shomga biroz bor. Havo ajoyib. Yurtimni havosi eng toza joylar tog'li tog'i havosidamiz. Issiq shaharlar issiq bo'lganda bu joylarda yaxshi shamol esib turibdi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni haq yo'lda sobit qilsin. Botil ahllariga qarshi tura biladigan kuch quvvat ato qilsin. Haqni yuzaga chiqarishlikda, haq bilan g'alaba qozonishlikda Alloh taolo bizlarga ko'makchi bo'lsin. Boshqa da munosabatlar. Alloh nasib qilsa, suhbatlarimizni Namangan shahrida ertalardan inshaalloh ham davom ettirsak kerak. Savol javoblarimiz Alloh nasib qilsa inshaalloh davom etadi. Qalblarimizni dinida sobit bo'lishlikda Alloh taolo quvvat yordamchi bo'lsin. Qalblarni aylantiruvchi zot qalblarimizni haqqa moyil qilsin. Qadamlarimizni haqqda sobit qilsin. Dunyo oxiratda o'zi rozi bo'ladigan yuz bilan Haq taologa yuzlanishimizda Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Barchalarni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Haqqimizga duoda bo'linglar. Haq taolo o'zi o'zining diniga xizmat qiladigan xodimlardan bo'lishimizda yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.